Oilaviy dorixonadan bebaho maslahatlar. Men vitamin C. Mensiz temir so'rilmaydi, kollagen ishlamaydi. Pulingni havoga sovurmay desang, meni aslo unutma. Men kalsiyman. Men temir va ruhni bloklayman. Bizni aralashtirma, oramizda 4 soat farq bo'lsin. Agar meni ular bilan birga ichsang, men ularni shunchaki tepib yuboraman va ular senga so'rilmaydi. Men omega 3 man. Meni faqat yog'li ovqat bilan tushlikda ich. Agar mendan sassiq hid kelsa, buzilganman. Men kollagenman. Yonimda vitamin C bo'lmasa, men shunchaki qimmat kukunman. Yosharish siri ikkimizni birga ichishda. Men vitamin B12. Mensiz temir so'rilmaydi, kollagen ishlamaydi. Pulingni havoga sovurmay desang, meni aslo unutma. Agar meni kechasi ichsangiz, ko'zlaringiz butun tun moshdek ochilib qoladi. Meni faqat ertalab och qoringa qabul qiling. Men biotinman, sochni tezda o'stiraman. Lekin ehtiyot bo'l. Agar yuzingga toshma toshsa, o'sha zahoti ichishni to'xtat. Men ashvaganda stressni yo'qotib tinchlantiraman. Lekin mashg'ulotdan oldin ichma. Zalda shtanga ko'tarishga holing qolmaydi. Oilaviy dorixonaga obuna bo'lishni unutmang.